Assalomu alaykum. Bugungi mavzu yo'g'on va to'g'ri ichak xirurgik kasalliklariga bag'ishlanadi. Epidemiologiyasiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, yo'g'on ichak raki onkologik kasalliklar ichida birinchi o'rinni egallaydi. Mustaqil davlatlar hamdo'stligida bu kasalliklar 3-chi o'rinda turar ekan. Asosan 50 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan bemorlar kasallanadi. Erkaklar va ayollar bu kasallikdan bir xil xastalanar ekan. Rak kasalligi asosan iqtisodiy rivojlangan davlatlarda aynan ko'p uchratishi kuzatilgan. Yo'g'on ichak anatomik qismlari, demak, quyidagicha umuman olganda uning uzunligi 1.75 km bo'lib, unda ikkita qism farqlanadi. Demak, chambar ichak 1.5-1.75 metrgacha va to'g'ri ichak 15-20 santimetrni tashkil qiladi. Yo'g'on ichakni, demak, ko'r ichak, ko'tariluvchi chambar ichak, ko'ndalang, tushuvchi chambar ichak, sigmasmon va to'g'ri ichak qismlari farqlanadi. Qon bilan ta'minlanishiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, umuman olganda qon bilan ta'minlanishini sxematik ravishda tasavvur qilishimiz uchun biz qorinni umuman kvadrat deb tasavvur qiladigan bo'lsak, demak, taloq burchagidan o'ng yonbosh tuyaga qarab diagonal chiziq o'tkazamiz. Shu diagonal chiziqdan yuqorida joylashgan ichaklarni aynan yuqori mezenteral arteriya qon bilan ta'minlar ekan. Demak, shunda ko'r ichak, ko'tariluvchi chambar ichak, ko'ndalang chambar ichaklarni yuqoridagi mezenteral arteriya qon bilan ta'minlasa, tushuvchi sigmasimon va to'g'ri ichakni yuqori o'ta qismlarini esa pastki mezenteral arteriya qon bilan ta'minlar ekan. Fiziologiyasiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, yo'g'on ichak asosan motorika, so'ruvchi va chiqaruvchi faoliyatni bajarar ekan. 95% suyuq qismi va elektrolitlar aynan yo'g'on ichakdan so'riladi va aynan shu yerda B va K vitaminlarining almashinuvi kechar ekan. Yo'g'on ichakning gistologik tuzilishi boshqa oshqozon ichak trakti singari, demak, shilliq osti mushak va siroz qavatlaridan iborat. Aynan o'ziga xosligi shilliq osti qavatlarida limfa tugunlarining ko'pligi bilan farqlanar ekan. Bu kasallikni yo'g'on ichak kasalliklarini asosiy klinik belgilari, demak, quyidagilardan iborat bo'ladi. Og'riq, doimiy yoki dardsimon shaklda orqa chiqaruv teshigidan shilliq yiringli ajralmalar kuzatilishi, qon ketishi, axlatda qon izlari yoki qon tomchilarining bo'lishi, bemorda umumiy anemiya kuzatilishi, bemorda qabziyat kuzatilishi, qorin dam bo'lishi, ya'ni gaz to'planishi, sababsiz ich ketib qolishi, tenezlar, spastik og'riqlar, ich yoki havo tuta olmaslik kabi klinik belgilar bilan, sindromlar bilan namoyon bo'lar ekan. Tekshiruv usullari. Oddiy tekshiruv usullaridan boshlaydigan bo'lsak, bu barmoqli tekshiruv usullari. Demak, barmoqli tekshiruv usuli uchun umuman olganda barcha tekshiruv usullari uchun bemorlar oldindan tayyorlanishi kerak. Demak, tozalovchi xonalar bajarilgan bo'lishi va bemor ovqatlanmagan bo'lishi kerak bo'ladi. Buning uchun barmoqli tekshiruv uchun bemor tiza tirsak holatda yoki bo'lmasam ginekologik stolga yotqizgan holatda ko'rsatkich barmoq bilan to'g'ri ichakni kiritamiz. To'g'ri ichak buning uchun biz qadamma-qadam bajaradigan bo'lsak, perchatkalar, steril perchatka kiyishimiz va qo'limizni glitserin bilan obrabotka qilgan holatda to'g'ri ichakni ko'ramiz. Shunda biz to'g'ri ichakdagi o'zgarishlar, ichki yuzasi bo'ylab og'riqli joylar to'g'risida to'liq barmoq bilan harakat qilgan holatda ko'rishimiz mumkin va undan tashqari qolgan izni, perchatkada qolgan izni biz ko'ramiz. Qon yoki shilliq izlarini e'tibor berib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi yana bir tekshiruv usuli bu, demak, rektoromanoskopiya yoki anoskopiya deb aytiladi. Buning uchun maxsus rektoromanoskop apparati mavjud. Mana siz ekranda ko'rib turgan rektoromanoskop apparati va yorug'lik tizimiga ulanadi. Bu ushlagichi, havo yuvorgich va yoritgich kamerali yoritgichlardan iborat bo'ladi. Hozirgi kunda zamonaviy usullari ekranga ulanadigan kameralar, undan tashqari odatda, demak,
ko'z bilan ko'ra oladigan, bir ko'z bilan ko'radigan maxsus rektoskoplardan foydalaniladi. Buning uchun ham bemor tizza tirsak holatida joylashadi. Bir kun oldin bemor tayyorlanadi, tozalovchi qurilmalar qilgan holatda. Demek doğru ve yoğun içekli kısımları, doğru içekli kısımları demek közden geçirip çıkışımız mümkün. Bana bu rasımda siz tasvirde anaskop ne kurup durupsuz. Demek anaskop iki de kol, iki de uçlak içleri arkali demek doğru içekli kırgızladı ve kengeytirip doğru içek kısımları demek közden geçiriladı. İngi tekşiri usulü bu kalanoskopiye, maş hamagi malum bo'lgan usul bu. Demek yuvarlakı bir yarım santimetreden artık bölgen diametredeki mahsus fibrin tolali demek yorug'lik tizimiga ega bo'lgan mahsus kolonoskop aparat. Bu demek yorituvchi ve kamera tizimidan iborat. Bu ham zamonaviy usulda mahsus demek kamera orqali ekranga ulanadi. Tasvirlar ekranga uzatiladi. Umuman olganda kolonoskop yo'g'on ichak ichki yuzasi bo'ylab 98%gacha demak ma'lumotlarni bera olar ekan. Demak, agar kolonoskop yordamida kirilganda, agar ichki yuzida patologik toraymalar bo'lsa, demak, bu noqulaylik tug'diradi, ma'lumotni to'liq bera olmasligi mumkin. Bundan tashqari, kolonoskop yordamida 60% holatlarda yonbosh ichakning iletsikal qopqoqdan 120 santimetrgacha yuqori qismi to'g'risidagi ma'lumotlarga ham erişiş mümkün. Demek ki, ingiçki içek hakkında ham bizge malumatlar bera alışı mümkün eken. Yani da zamanavi usullardan biri yoğun içeğini tekşirişini bu virtual kolonoskopi usulüdür. Demek ki, hazır ki zamanavi kompüter tomograflarının kolonoskop rejimi var. Bu rejimde, bu tartıda demek biz rangli tasvirni to'g'ri ichak yo'g'on ichak to'g'risidagi rangli tasvirni to'g'ridan to'g'ri olishimiz mumkin. Bu demak noinvaziv, ya'ni hech qanday jarohat yetkazmaydigan usul bo'lib, juda qulay hisoblanadi. Demak, mana siz tasvirda ko'rib turgandek, ichaklar bo'yicha tashqi yuzasi, ichki yuzasi yoki kompyuter tomografik rejimdagi ichaklarni rangsiz tasvirlari to'g'risida, qavatlari to'g'risida, ichki yuzalardagi o'zgarishlar to'g'risida to'liq biz ma'lumotlar olishimiz mumkin bo'lar ekan. Yana bir keyingi tradisson usullardan biri bu irigoskopi yoki irigografiya. Bu demak, rangli modda orqali rangli modda yuborib yoki rangli modda ichirgan holatda bemorda demak obzor rentgenografiya yoki rentgenoskopiya apparatlari yordamida biz tasvirni ichaklar to'g'risidagi tasvirni to'g'ridan to'g'ri ko'rishimiz yoki plyonkalarga yozib olishimiz mumkin. Quyidagi tasvirda biz demak ko'tariluvchi chambar ichakda dilatatsion kengayishni aniqladik. Demak bu ko'proq Hirschsprung kasalligiga xos o'zgarishlarni siz irigografiya tasvirida ko'rib turibsiz. Demak kasalliklari yo'g'on ichakni birlamchi rivojlanishdagi anomaliyalar va nuqsonlardan e'tibor berib boshlaydigan bo'lsak, demak biz bolalar kirurgiya kursida bu kasalliklar to'g'risida batafsil ma'lumotlar beramiz. Yo'g'on ichak distopiyasi. Distopiya demak joylashuvidagi buzilishlar. Undan tashqari dalixokaliya demak yo'g'on ichakning kengayib qolishi. Dalixosigma demak sigmasimon ichakning kengayib qolishi. Yo'g'on ichak stenozlari va atreziyalari. Stenozlari demak ularning torayib qolishi, atreziyalar esa tug'ma bekikligi, yo'lining yopilib qolishi nazarda tutiladi. Hirschsprung kasalligi. Hirschsprung kasalligi bu yo'g'on ichak megakoloni yoki gigantizmi uning evakuator faoliyatining buzilishi bilan kechuvchi tug'ma kasallik bo'lib, qabziyat va qorinning keskin dam bo'lishi bilan namoyon bo'ladi. Statistik ma'lumotlarga e'tibor beradigan bo'lsak, har 5000 ta tug'ilgan chaqaloqdan bittasida uchrashi mumkin ekan. Asosan yosh bolalarda uchraydi, lekin kattalarda ham bu kamdan kam holatlarda bo'lsa-da kuzatilar ekan. Bundan tashqari Hirschsprung kasalligi ko'pincha demak oilaviy anamnezga ega nasldan naslga o'tish ehtimolligi yuqori ekan. Etiologiyasiga e'tibor beradigan bo'lsak, Hirschsprung kasalligida demak yo'g'on ichak mushaklar aro, ya'ni Auerbach va shilliq osti Meissner ganglionar hujayralarining kamligi yoki umuman bo'lmasligi tufayli yuzaga keladi. Ilmiy tadqiqot ma'lumotlariga ko'ra, homiladorlik davrida ichak qavatlarining rivojlanishida aynan nerv strukturasidagi rivojlanish genlaridagi kamchiliklarni
kuzatilishi aniqlangan. Katta yoshlardagi odamlarda bu kasallik rivojlanishida esa ichak devori nerv tizimida boshqa faol moddalar, kimyoviy zaharlanishlar yoki konservantlar zararlashi oqibatida yuzaga kelishi mumkinligi to'g'risida ma'lumotlar adabiyotlarda berib o'tilgan. Diagnostikasi, umumiy tekshiruvlar, analizlar va aynan yo'g'on ichak kasalliklarini tekshirish uchun kerak bo'ladigan instrumental tekshiruvlardan foydalanamiz. Anatomik shakllari Hirschsprung kasalligini quyidagi shakllarda bo'lishi mumkin. Anal usti shakli to'g'ri ichakdagi ampuladan pastda joylashgan qismda zararlanish, rektal shakli to'liq to'g'ri ichak bo'ylab Hirschsprung kuzatilishi, rektosigmoidal shakli to'liq to'g'ri ichak va sigmasimon ichakning bir qismi yoki barcha qismida uchrashi, subtotal shakli kundalang ichak jarayoniga qo'shilganida va total shaklda biz yo'g'on ichakning barcha qismi zararlanganda total shakl deb aytar ekanmiz. Klinik kechishi bo'yicha, demak, asosiy klinik belgilari bu qorinning dam bo'lishi. Demak, shu ichak shu yerdagi ichak faoliyatining buzilishi hisobidan peristaltikaning buzilishi va o'tkaza olmaslik faoliyatining buzilishi va bu yerda gaz to'planishi bilan namoyon bo'ladi. Shu natijada, demak, ich kelishda qiyinchiliklar yuzaga kelishi, qabziyatga moyillik paydo bo'ladi. Biz ko'rganimizda bemorda, demak, qorinning keskin dam bo'lishi yoki bo'lmasa qaysi sohada uchrashiga qarab, deylik, ko'tariluvchi chambar ichakdagi Hirschsprung kasalligi hisobidan o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, qorinning o'ng tomonlama ko'tarilgan asimetriyasi shuncha chambar ichakda yoki chap tomonlama ko'tarilgan asimetriyasini kuzatishimiz mumkin va ba'zi holatlarda qabziyat ich surishi bilan kechuvchi paradoksal ich surishi bilan namoyon bo'lib qolishi mumkin va undan tashqari toksik belgilar bilan, demak, bosh og'rishi, holsizlik, ko'ngil behuzurligi, ishtahaning yo'qligini kuzatishimiz mumkin. Yosh bolalarda Hirschsprung kasalligi tasvirda e'tibor beradigan bo'lsak, umuman olganda ba'zi bolalarda aqliy rivojlanishdan orqada qolish, bosh qismining kattaligini tanaga nisbatan kuzatilishini biz ko'ramiz va aqliy rivojlanish zihnida kamchiliklarni, ya'ni bu umumiy miya zaharlanish belgilari bilan kechuvchi o'zgarishlarni biz aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Davolash, demak, o'sha aganglionar zonani ichakdagi o'zgargan qismni olib tashlashdan iborat ekan. Dumel operatsiyasi ishlab chiqilgan, Dumel tomonidan shu operatsiya qo'llaniladi. Chambar va to'g'ri ichak aganglionar qismini rezeksiyasi va oxir yon retrorektal, kolorektal anastomoz qo'yish bilan, demak, Dumel operatsiyasi Hirschsprung kasalliklarida bajarilar ekan. Undan tashqari qaysi qismda o'zgarish borligiga qarab shu qismni rezeksiyasi, deylik, kundalang chambar ichak rezeksiyasi, ko'tariluvchi chambar ichak rezeksiyalari va qo'yiluvchi anastomozlar ham bajarilishi mumkin. Hirschsprungni davolash kattalarda ham bolalarda ham faqat xirurgik yo'l bilan amalga oshiriladi. Bundan tashqari xirurgik davoning asosiy vazifasi, demak, biz yuqorida aytib o'tgandik, aganglionar zonani olib tashlashdan, ya'ni sog'lom qismgacha ichakni rezeksiyasi va anastomoz qo'yishdan iborat bo'lar ekan va bu aynan bajariladigan texnika Hirschsprung kasalligi uchun radikal amaliyot bo'lib hisoblanadi. Keyingi bir patologik jarayon yo'g'on ichakdagi bu ko'plab uchraydigan bu o'sha yo'g'on va to'g'ri ichaklardagi nospetsifik yaralikali, aynan shilliq qavatning yaral nekrotik o'zgarishlari bilan kechuvchi surunkali yallig'lanish kasalligi. Bu kasallikning etiologiyasi aynan bitta etiologik omilga asoslanmagan, bir necha g'oyalar berilgan. Demak, etiologiyasida infeksion va allergik nazariyalar yotar ekan. Patogeneziga e'tibor beradigan bo'lsak, demak, organizmni sensibilizatsiyasi yoki allergik jarayon borligi organizmda, bu esa autoimmun reaksiyaning rivojlanishiga sababchi bo'ladi. O'z navbatida antigen antitela reaksiyasi ichak shilliq qavatlarida ketadi. Bu esa mahalliy yallig'lanishlar chaqirib, kalit belgilarini berar ekan va kalitlar keyinchalik mahalliy o'choqli yaralarning kelib chiqishiga sababchi bo'ladi. Bu yerda ikkilamchi infeksiya qo'shilish ehtimolligi yuqori bo'lib, bu esa nerv, ichak nerv apparatini buzilishiga yoki bo'lmasa aynan alimentar yetishmovchilikka olib kelishi mumkin ekan. Diagnostikasi barcha patologiyalar, yo'g'on ichak patologiyalari singari, demak, umumiy klinik tekshiruvlar va maxsus
tekshiruvlar irrigoskopiya, kolonoskopiya, elektromioskopiyalardan iborat bo'ladi. Tasnifi yo'g'on ichak nospetsifik yaralik kalitni quyidagicha tasniflanadi. Joylashuvi bo'yicha distal shakli yarali proktit va proktosigmoidit distal shakliga kiradi. Bu umumiy patologik o'choqli o'zgarishlar bo'yicha yarali kalit bo'yicha 44%gacha distal shaklda ko'rinishda bo'lishi mumkin ekan. Bundan tashqari yarali chap tomonlama kalit bu ham 44%gacha yarali total kalit mana siz tasvirda ko'rib turgan total kalit bu 20%gacha va undan tashqari regional ya'ni mahalliy kalit bilan kechishi mumkin bo'lgan nospetsifik yarali kalitlar uchrashi mumkin. Kechishi bo'yicha o'tkir yarali kalit va surunkali tanaffussiz kechuvchi va qaytalanib boruvchi retsidivlanuvchi nospetsifik yarali kalitlar farqlanar ekan. Klinik belgilari demak o'tkir turi ya'ni yashin tezligida kechuvchi turi 10% bemorlarda uchrashi mumkin va bu juda ham og'ir kechadi. Umumiy belgilardan demak ko'proq sababsiz ko'p marotaba ich ketishini kuzatishimiz mumkin va o'sha najosda shilliqlar, qonli yiringli ajralmalarni ko'rilishi, qayt qilish, bemorda kuchli qorinda og'riqlar bilan namoyon bo'lishi, spastik og'riqlar ko'proq xos bo'lar ekan va o'sha infeksion jarayonni rivojlanishi hisobidan yaralarda tana haroratining ko'tarilishi bilan kechishi mumkin. Bundan tashqari qorinda demak gaz to'planishi, simetriya paypaslab ko'rganda yo'g'on ichak bo'ylab og'riqlarni aynan yo'g'on ichak proyektsiyasi bo'ylab kuzatilishi, ana qon tahlillarida esa yallig'lanishni belgilarini ko'rsatuvchi va anemiya belgilarini ko'rsatuvchi belgilar bilan namoyon bo'lishi mumkin ekan. Qaysi kasalliklar bilan biz nospetsifik yarali kalitni differensial tashxis o'tkazishimiz ma'qul bo'ladi? Dizenteriya bilan, chunki biz aytib o'tdik, ko'p marotabalab ich ketishi kuzatiladi. Dizenteriya bilan taqqoslash uchun, demak, biz anamnezni surishtirganimizda dizenteriyada biror bir yuqumli kasalliklarning belgilarini aniqlashimiz mumkin ekan. Nospetsifik yarali kalitni epidemiologik, demak, anamnez xos bo'lmasligi mumkin ekan. Bundan tashqari proktit bilan qanday qilib farqlashimiz mumkin? Demak, proktit bu to'g'ri ichakning yallig'lanishi. Demak, biz anoskopiya tekshirdi yoki barmoqli tekshirdi, aynan to'g'ri ichakdagi o'zgarishlar, yallig'lanishga xos bo'lgan o'zgarishlar bilan biz nospetsifik yarali kalitni farqlay olishimiz kerak bo'ladi. Bundan tashqari bir bilan juda ham yaqin kechuvchi patologiya bu Crohn kasalligi, aynan Crohn kasalligida ham klinik belgilar makroskopik o'zgarishlar deyarli bir xil bo'ladi. Faqat gistologik jihatdan va mikroskopik jihatdan biz Crohn kasalligi bilan farqlay olishimiz mumkin. Undan tashqari Crohn kasalligida umumiy olganda to'liq oshqozon ichak trakti bo'ylab o'zgarishlar yarali o'choqlar aniqlansa, a Crohn kasalligida nospetsifik yarali kasallikda esa aynan yo'g'on va to'g'ri ichakda bu o'zgarishlarni kuzatilishi mumkin ekan. Davolash taktikalari biz konservativ davolarni, demak, agar biz o'z vaqtida nospetsifik yarali kalit tashxisini qo'yib, biz aniqlik kiritganimizda asoratsiz forma shakllarida birinchi navbatda konservativ davolarni berishimiz kerak. Bular demak, qanday davolar? Parhez, demak, oqsilga boy uglevodlar va sutni cheklovchi birinchi bo'lib parhezni tayinlashimiz kerak.
hisoblanar ekan. Mana biz bu yerda dasturda histologik o'zgarishni sxematik ravishda berdik. İçek divorunu toluq takrarlaydı. Divertik tut geç kanaka uzgarışsız. Şilik şilik ağızlı kavatlarını, hamasını kayta takrar, seroz kavatları geçe kayta takrarlaydı. Bu yerde biz interoperasyon, demek topilgan uzgarışlarını, bu başka demek içek tutuluşu bu içek kesel ameliyatı alıngan ve bu yerde toluq içekler böyle divertikulyoz. Yani divertikul bir neçe sonla divertikullarını anıqlaganmız. Tasnifiga e'tibor beradigan bo'lsak, divertikulni quyidagicha tasniflanadi. Demak, divertikulyoz klinik belgilarsiz bu 3dan 1 qism bemorlarda to'satdan aniqlanar ekan. Demak, bu hech qanaqa klinik belgilar bermaydi. Boshqa bir kasalliklar bo'yicha, demak, jarrohlik amaliyotlari bajarilganda yoki tekshiruvlar o'tkazilganda to'satdan bemorlarda divertikulyoz aniqlanar ekan. Bu, demak, birinchi sinfiga kiradi. Keyingisi bu klinik belgilar bilan kechuvchi divertikulyoz. Bunda qorin og'rishi va bir qancha ichak funksiyalarining buzilishi bilan kechuvchi simptom kompleksini kuzatish mumkin. Ikkinchi turi. Demak, uchinchi bu asoratlangan divertikulyozlar. Demak, bular divertikulitlar, o'sha divertikullarning teshilishi va divertikullarning qonashi kabi asoratlarda uchinchi demak tur ekan. Klinik belgilari demak yuqorida aytib o'tgandek aynan bir maxsus o'zgarishni aniqlab bo'lmaydi. Asosan bu divertikullar asoratlanganda, demak, bemorlarda o'zgarishlar bo'lishi mumkin. O'sha qorin pastidagi og'riqlar, ichki tutib qolishi, dispeptik o'zgarishlar, temperaturani subfebril ko'tarilib qolishi yoki boshqa bir kasallik belgilarini yoki appendicit belgilari bilan paydo bo'lishi asoratlansa, o'sha perforatsiyalar kuzatiladigan bo'lsa, demak, bemorda peritonit belgilari bilan yaqqol namoyon bo'lishi mumkin ekan. Davolashda agar to'satdan asoratsiz formalarini biz shakllarini aniqlasak, demak, konservativ dam muolajalari buyurishimiz mumkin. Bular o'sha parhezlar, biz aytib o'tgandek, sut mahsulotlari, uglevodlarni cheklash, undan tashqari spazmolitik dori vositalarini berish, sulfanilamid preparatlari yoki antiseptik dori vositalari bilan shuna qilishimiz mumkin ekan. Asoratlangan shakllarida esa jarrohlik amaliyotlari yordam beradi. Demak, bular o'sha perforatsiyasi, ichak tutilishiga sabab bo'lishi, qon ketishi, divertikulda demak, medikamentoz davo vositalarining yordam bermasligi va o'sha boshqa bir oqmalarga sababchi bo'luvchi o'zgarishlar bu jarrohlik amaliyotlarini bajarishga ko'rsatma bo'lib hisoblanar ekan. Demak, jarrohlik amaliyotlar asosan demak, o'zgarish sohasini ichakni olib tashlash. Deylik, gemikolektomiya, agar demak, yo'g'on ichak chambar ichagining biror bir qismida divertikullar yoki divertikulyozlar kuzatiladigan bo'lsa yoki sigmasmon ichakda kuzatiladigan bo'lsa, sigmasmon ichak rezeksiyasi bajarilishi kerak ekan. Keyingi bir kasalligimiz bu yo'g'on ichakning poliplari. Poliplar umuman qayerda uchrashidan qat'iy nazar bu rak oldi kasalligi deb qaraladi. Umuman 10-15 yildan keyin har qaysi organizmda, har qaysi a'zoda joylashgan poliplar xavfli o'smalarga aylanish ehtimolligi yuqori ekan. Nasldan naslga o'tishi, ya'ni genetik nazariya ilgari suriladi. Bu kasallikda ham uchrash chastotasiga e'tibor beradigan bo'lsak, har 1 million odamdan 13 ta odamda kuzatilishi mumkin. 75% to'g'ri va sigmasmon ichakda uchrar ekan. Organizmdagi boshqa a'zolarga nisbatan aynan shu sohada uchrash ehtimolligi juda ham yuqori ekan. Tasvirda ko'rib turganingizdek, demak, yo'g'on ichakda yagona polip va keyingi tasvirda demak, polipoz bir necha polipli o'zgarishlarni ichak yuzasi bo'ylab aniqlashimiz mumkin ekan. Yo'g'on ichak bo'ylab demak, besimon epiteliyasini haddan tashqari proliferatsiyasi va uni besimon vorsinkali shaklga aylanishi oqibatida kelib chiqar ekan poliplar. Demak, quyidagicha shakllari mavjud. Demak, juvenil formasi, hiperplastik, ya'ni qalinlashgan shakllari aniqlashimiz mumkin. Besimon shakli aniqlanadi, besimon tukli shakllari va diffuz polipozlar, ya'ni butun ichak bo'ylab uchrovchi ko'plab poliplarni aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Polip bor joyda, demak, polipni olib tashlash kerak deb buyuriladi.
Hozirgi kunda rivojlangan tibbiyotda poliplarni kam jarrohlik, kam invaziv jarrohlik yo'llari bilan olishimiz mumkin. Shu kolonoskoplar bilan, demak, endoskopik yo'l bilan polip iktomiya yoki bo'lmasam asosidan kuydirish elektrokoagulyatsiya mana e'tibor beradigan bo'lsak, ligatorimiz mavjud maxsus buni asosiga yoki oyoqchasiga polipni kirgizamiz va kuydirib olib tashlashimiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari poliplarning oyoqchalariga klipsalar qo'yishimiz mumkin ekan. Mana bu yerda klipsa qo'yish jarayoni va klipsa qo'yilgandan keyingi tasvirni ko'rishingiz mumkin. Demak, klipsa qo'yilgandan keyin bu asosiga oyoqchalariga poliplarda ishemiya boshlanadi va sekin sekin obliteratsiyaga uchrab bu poliplarni tushib ketishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Alohida demak tasvirlab o'tdik. Ko'pgina tekshiruvlar shuni ko'rsatadiki, yo'g'on ichak raki, ya'ni aynan adenokarsinoma yaxshi sifatli polipdan, adenomadan rivojlanar ekan. Keyingi eng og'ir asoratlar, eng ko'p uchrovchi kasalliklardan biri bu yo'g'on ichak saratoni yoki xavfli o'sma yoki rak kasalligi deb aytamiz. Bu demak epitelial o'sma bo'lib, ichakning ko'pincha distal qismlarini shikastlashi bilan kechar ekan. Uzoq muddat toki bir asorat bermaguniga qadar simptomlarsiz ketishi mumkin va oxirgi bosqichlarda aynan quyidagi demak o'zgarishlar qon ketishi, ichni qotishi, og'riqlar va ozib ketish bilan namoyon bo'lar ekan. Tasvirda ko'rib turganingizdek, regional kichik o'lchamli o'sma va demak to'liq obturatsiya bergan ichak yuzasi bo'ylab o'sma formasini ko'rishingiz mumkin. Bosqichlari, demak, birinchi bosqichi uncha katta bo'lmagan chegaralangan o'sma, shilliq qavat va shilliq osti qavatda joylashgan, limfa tugunlariga metastazlar yo'q. Ikkinchi bosqich katta o'lchamli o'sma, lekin ichak ko'ndalang o'lchamining yarmiga yetadi, regional metastazlarsiz. O'lchamlari katta o'sma, B shaklida ikkina regional limfa tugunlariga metastazlari bilan. Uchinchi bosqich ichak ko'ndalang o'lchamining yarmidan ko'p qismini egallagan katta o'sma, ichak barcha devorlariga o'sib kirgan regional metastazlarsiz. Har xil B formasi o'lchamli o'sma, lekin regional limfa tugunlariga ko'plab metastazlar bilan. Va oxirgi bosqichi katta o'lchamli o'sma, qo'shni a'zolariga demak o'sib kiradi, regional va tarqalgan metastazlar berishi mumkin. Klinik kechishi o'smani joylashgan o'rni, o'sish turi va asoratlari bilan bog'liq. Har xil darajadagi demak og'riqlar, ichakdagi bo'ladigan diskomfortlar, chedin dam bo'lishi, uzdirashi, ichaklarda patologik oqmalar kelishi, bemorni umumiy ahvolini yomonlashib borishi kundan kunga. Ayrim hollarda o'smani palpatsiya bilan, palpatsiya yo'li bilan demak biz aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Umuman og'riq sindromi 80-90% bemorlarda kuzatilar ekan o'sma kasalligi bilan. Og'riqlar yallig'lanish jarayonini qorin pardasi bilan pardasiga o'tishi bilan demak namoyon bo'ladi. Demak, peritonit belgilari bilan. Og'riqlar intensivligi har xil, to'mtoq, tutuvchi, tortuvchi, lekin ichak tutilishi yuzaga kelganda intensivligi yana kuchayib, quruqsimon tusga kirishi mumkin ekan. İçekde quyidagicha diskomfortlar, yani o'zgarishlar, ichakni ishtahani pasayib ketishi, kekirish, hazm bo'lmasligi hisobidan ko'ngil aynishi, epigastral sohadagi og'riqlar hissi, bemorlarda ichini qotishi, ichini suyuq holda ba'zi payt ketib qolishi, ich ketib qolishi, qorinda g'uldirash va qorinda shish bilan namoyon bo'lishi mumkin ekan. Patologik qanaqa o'zgarishlar? Demak, najas bilan qon va yiringlar chiqishi 40-50% bemorlarda. Qon o'sma parchalanganda yiring va shilliq chiqishi o'sma atrofini yallig'lanishi va qo'shimcha kalit rivojlanganda paydo bo'ladi. Ayrim bemorlarda o'smani paypaslanishi yakka simptom, ya'ni bemorni qaysi sohada demak o'smaga xos bo'lgan o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, shu sohada kattalashish, qo'l bilan bosib ko'rganda aynan hosila qattiq koptoksimon hosilalarini aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Quyidagi demak yo'g'on ichak rakini klinik shakllari mavjud ekan. Toksikoanemik shakl. Toksikoanemik demak zaharlanish shakli deb aytamiz. Holsizlik, tez-tez charchash,
tana haroratini ko'tarilishi, teri rangini oqarishi yoki masalan anemiya bilan kechar ekan. Keyingi bir shakl enterokalitik shakli. Enterokalitik shaklni qorin shishi, qorinni quldirashi, ichni qotishi, ichki tutqolishi, qorindagi spastik og'riqlar, qon ajralishi, qon izlarini paydo bo'lishi natijasida yoki yiringli shilliqli ajralmalar paydo bo'lishi bilan namoyon bo'ladi. Keyingi shakli bu dispeptik. Demak, ishtahaning pasayishi, ko'ngil aynishi, kekirish, qayt qilish, oshqozon sohasidagi og'riqlar paydo bo'lishi bilan namoyon bo'lsa, obturatsion shakli asosiy simptom ichak tutilishi belgilaridir. Ya'ni ichki ichakni ichki yuzi bu yuzasi bo'ylab to'liq egallagan bo'lsa, demak, obturatsiya belgilari bilan namoyon bo'lib, demak, ich kelishidagi muammolar va gaz ajralmasligi bilan kechar ekan. Keyingi birda shakli bu soxta yallig'lanishli shakli, qorinda og'riqlar bo'lishi va tana haroratini ko'tarilishi bilan xarakterlanadi. Qon tahlillarida aynan yallig'lanishga xos bo'lgan o'zgarishlarni ko'rishimiz mumkin. Keyingi shakli bu o'sma shakli bo'lib, o'smani bemorning o'zi yoki shifokor tekshiruv vaqtida aniqlashi umuman olganda bemor shikoyatlariga ko'ra bu narsalar bezovta qilmasligi ham mumkin bo'lar ekan. Hozirgi zamonaviy umuman rak kasalliklari har qayerda uchrashida, qaysi a'zoda uchrashiga qaramasdan, INM klassifikatsiyasi, INM tasnifi orqali tasniflanar ekan. Bu nima degani? T demak, tumor so'zidan olingan birinchi harfi T. Demak, T 0 deb qo'yiladigan bo'lsa, demak, yo'g'on ichak, ko'tariluvchi chambar ichak o'smasi T 0 qo'yiladigan bo'lsa, birlamchi o'sma belgilari mavjud emas degan ma'noni beradi. Demak, bu o'zgarishlar kolonoskopiya yoki boshqa bir tekshiruvlar orqali aniqlangan bo'lishi mumkin. Keyingi bu shakli demak, tis epiteliy ichi o'smasi deb nomlanadi. T1 deb qo'yiladigan bo'lsa, o'sma ichak devorining ozroq qismini egallagan shilliq qavatga o'sib kirganligidan dalolat berar ekan. T2 ichak aylanasini yarmini egallagan mushak qavatga o'sib kirganligi to'g'risida. T3 esa o'sma uchdan ichak uch ichakning uchdan ikki qismini yoki to'liq ichki aylana yuzasi bo'ylab egallaganligi. Ichki yuzagini yuzani ichakning ichki yuzasini toraytirganligi subsiroz qavatga o'sib kirganligidan dalolat beradi. T4 esa o'sma to'liq ichakni egallagan, ichak tutilishini belgilarini chaqirgan yoki qo'shni a'zoga yoki visceral pardaga o'sib kirganligi haqida ma'lumot berar ekan. Keyingi bu o'zgarish nodes, demak nodes ya'ni tugun so'zidan olingan bo'lib, birinchi harfi N qo'yiladi. NX mahalliy limfa tugunlarida metastazlar to'g'risida ma'lumot yo'qligi haqida. N0 limfa tugunlarida metastazlar aniq yo'qligi to'g'risida ma'lumot berilgan. N1, N2, N3 esa har xil guruh limfa tugunlarining zararlanishi, 1-chi, 2-chi, 3-chi tartibli kollektorlardagi o'zgarishlar, kengligi va zararlanish xarakteri yagona yoki ko'pligi haqida ma'lumot beradi. M esa bu metastazis so'zidan olingan, M birinchi harfi, M0 uzoq metastazlar yo'q. M1 uzoq metastazlar mavjud. Hech bo'lmaganda bitta a'zoda metastaz, a'zoga metastaz berganligini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari qo'shimcha P penetration, ya'ni asoratlangan to'g'risida ma'lumot to'g'risida berishi P deb nomlanar ekan. P1 o'sma shilliq qavati miqyosida penetratsiya, P2 o'sma shilliq osti qavatiga o'sib kirgan, T3 o'sma mushak qavatiga o'sib kirgan, sirozgacha bo'lgan qavatga, P4 esa o'sma siroz qavatigacha o'sib kirgan va a'zodan tashqariga chiqqanligini ko'rsatib beradi. Gradus G harfidan olingan, G1 demak past darajali xavfga ega o'sma, yuqori differentsiallanuvchi histologik o'zgarishlar aniqlangan o'sma to'g'risida ma'lumot berar ekan. Demak, qanday asoratlar bo'lishi mumkin yo'g'on ichak raklarida? Ichak tutilishi eng ko'p uchraydigan asorat, demak bu yoki tashqaridan bosib qo'yish yoki ichakning ichkari yuzasi bo'ylab, demak o'smaning o'sishi hisobidan ichakni obturatsiyasi yoki to'liq bekitib qo'yishi mumkin. Bundan tashqari o'sma atrofidagi to'qimalarning yallig'lanishi kabi asorat berishi mumkin. O'smaning yorilishi yoki teshilishi bu perforatsiyaga o'xshagan belgilar bilan namoyon bo'ladi. Keyinchalik esa axlatli peritonit chaqirishi mumkin. Bundan tashqari qonashi o'smani bu o'sha axlatdagi o'zgarishlar bilan namoyon bo'ladi, qonli ajralmalar bilan.
yo'g'on ichak va qo'shni a'zolar o'rtasidagi demak oqmalar paydo bo'lishi ham yo'g'on ichak traktlarini asoratlariga kirar ekan. Diagnostikasi bizga ko'proq demak kolonoskopiyalar va kompyuter tomografik o'zgarish kompyuter tomografiyadagi o'zgarishlar o'zgarishlar orqali aniqlanar ekan. Tasvirda ko'rib turganingizdek demak ko'tariluvchi chambar ichak to'g'ri ichakdagi demak rak kasalliklarini ko'rsatib o'tilgan. Davolash asosiy davolash usuli bu jarrohlik yo'li bilan ko'proq onkologiya kursida siz bu haqda ma'lumotlar beriladi. Jarrohlik usullari demak radikal usuli bu o'sha o'zgarish yoki aniqlangan o'smani to'liq olib tashlash atrof to'qima bilan sog' to'qimagacha olib tashlashdan iborat bo'lsa, yana bir konservativ usullardan bu nur va ximioterapiya usullari o'sha metastazlar ko'p bo'lganda bu usullardan foydalaniladi. Umuman olganda o'lim ko'rsatkichlari radikal jarrohlik amaliyotlaridan keyin 6-8% ni tashkil qiladigan bo'lsa, radikal jarrohlik amaliyotlaridan keyin yashovchanlik 5 yilgacha umr ko'rish 50% bemorlarda kuzatilishi mumkin ekan. Keyingi bir kasalliklarimiz bu to'g'ri ichak kasalliklar, yo'g'on ichakning bir qismi. To'g'ri ichakda ham ko'plab alohida patologiyalar uchraganligi uchun biz to'g'ri ichak kasalliklarini alohida berib o'tmoqchimiz. To'g'ri ichak kasalliklari 10 ming aholidan 11 kishida uchrashi mumkin ekan. Lekin shuni aytib o'tish kerakki, yaxshilab tekshiruvlar, birlamchi tekshiruvlar sinchiklab o'tkaziladigan bo'lsa, 25-30% aholida aynan to'g'ri ichak kasalliklarini aniqlanishi mumkin bo'ladi. Tarixiy ma'lumotlarga e'tibor beradigan bo'lsak, to'g'ri ichak kasalliklari qadimiy Misr, Yunoniston, Hindistonda juda ham yaxshi o'zlashtirilgan. Anorektal oqma to'g'risida birinchi marta